20-oktyabr kuni Xalqaro Media-Hallda O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi siyosiy kengashi Ijroiya qo'mitasi ommaviy axborot vositalari uchun brifing o'tkazdi. Unda partiyaning Prezident saylovlariga tayyorgarlik jarayonlari, amalga oshirgan ishlari, umuman saylov kampaniyasidagi ishtiroki xususida so'z bordi. Tadbirda qatnashganlar nomzodning dasturiga ham to'xtaldi. Uning ishlab chiqilishi va qabul qilinishida deputatlar, tajribali huquqshunoslar, iqtisodchilar, tadbirkorlar ishtirok etgani aytildi. Brifingda ta'kidlanishicha, shu yilning aprel-may oylarida siyosiy partiyalarning islohotlarga ta'siri hamda aholining siyosiy jarayonlarga munosabatini bilish uchun so'rovlar o'tkazilgan. Unda 30 mingga yaqin respondent qatnashgan. Shu tariqa bo'lajak saylov oldidan aholining kayfiyati o'rganildi. Bundan tashqari, saylov bilan bog'liq jarayonlar uchun turli tashviqot materiallari tayyorlanib tarqatildi. Partiyadan prezidentlikka ko'rsatilgan nomzodning saylovoldi dasturi 7 tilda kitobcha shaklida chiqarilib, saylovchilar e'tiboriga havola etildi. Shuningdek, ayollar qanoti say harakatlari bilan barcha tuman va shaharlarimizda oilam va yurtimda barqaror tinchlik, farovonlik uchun ovoz beraman. Biz shifokorlarning tanlovi Shavkat Mirziyoyev. Men Shavkat Mirziyoyevga ovoz beraman nomli targ'ibot aksiyalari hamda O'zLiDeP faoli islohotlar targ'ibotchisi klubi a'zolari ishtirokida biz taraqqiyot va yorqin kelajak uchun ovoz beramiz shiori ostida eshikma eshik aksiyasi Shavkat Mirziyoyev tadbirkor va fermerlarning eng ishonchli himoyachisi Farovon hayot sari shiorlari ostida ochiq muloqotlar o'tkazib kelinmoqda. Brifingda ta'kidlanishicha, targ'ibot guruhlari joylarda mahalla-mahalla, uyma-uy yurib, targ'ibot ishlarini davom ettirmoqda. Partiya nomzodining targ'ibot flayerlari hamda buketlari hududlar bo'ylab saylovchilarga tarqatildi. Shu bilan birga, ko'z ojiz saylovchilarga qulaylik yaratish maqsadida nomzodning saylovoldi dasturi maxsus brayl alfbosi hamda audio yozuv ko'rinishida tayyorlanib, respublikadagi ko'z ojizlar jamiyatlariga taqdim etildi.